Hammaga salom, bu Texnogo kanali. Bugungi telefonimiz Redmi Note 11 Pro. Telefonumuzdan dizaynla boshlasak, unaqacha qotdi deb ham bo'lmaydi, lekin qo'lga ham juda ham kompaktni yaxshi turibdi. Orqa tomoni shisha, yon tomoni plastik, oldi steklosi Gorilla Glass 5. Ekrani 6.7 diyor. AMOLED ekran, ikki xil rejimda ishlaydi, 60 Hz ishlaydi, eng zo'r tomoni 120 Hz ishlaydi. Endi protsessorga keladigan bo'lsak, hammamiz o'rganib qolgan Snapdragon protsessori emas. Bunda MediaTek Helio G96 protsessori o'rnatilgan. Hozir telefonimizdan tekshirib ko'rdik. Sistemaning obloçkasi korobkadan MIUI 13, Android 11 bo'lib chiqdi. Lekin tekshirib ko'rganimizda obnovleniya kelibdi. Obnovleniyada o'sha MIUI 13 sistemasi qolaveradi obloçkasi, lekin Android 12ga ko'tarsanglar bo'lar ekan. Ko'pchiligi yoqadigan tarafi Redmi ning batareykasi. Buni batareykasi 5000 amper, 48 minutda 100% to'lyapti, 67 wattda. Lekin buni 5% zaryadga olmaydi. Hozirgi kunda hamma qiziqayotgan 5G'si yo'q, NFC'si yo'q. Yaxshi tarafi 2 porti bor, i3 v 1. Bu ikkita SIM kartani ham microSD fleshkani ham qo'shsangiz bo'ladi. Ushbu telefonda ikkita kolonka, stereo kolonka, Dolby Atmos poddeshka qiladi. Ko'p telefonda aynan nima desa bo'ladi, flagmanski telefonda yo'q narsa bunda bor. 3.5 mm audio jeki bor. Bizani kontentli yoqayotgan bo'lsa, like, kommentli izoh yozib qoldiring. Birinchi bo'lib videoni ko'rish uchun obuna bo'lib qo'ysanglar bo'ldi. Bizani kanal ko'tarilish uchun har bitta videomizga like bosib chiqsanglar, biz xursand bo'lamiz. Telefonimizni eng qiziq joyiga keldik, ya'ni kamerasiga. Asosiy kamerasi 1.8 megapiksel, sherik 8 megapiksel. Makro obyektivi 2 megapiksel. 2 megapiksel bu portretni rejim qilib, qo'shimcha 2 megapiksel obyektivi bor. Videoga keladigan bo'lsa, videoda 2 xil rejimda ishlayapti. 720p 30 ta kadrda, 1080p 30 ta kadrda. Daje 1080p 60 ta kadr ham yo'q, 4K umuman yo'q. Deyarli 30 ta kadr. Bilmayman nimaga protsessor yoki poddeshka qilmayapti. Hozir yaqinda aytib o'tib ketganimda Android 12 kelibdi, balki Android 12 ni obnovleniya qilganidan keyin balki qo'shilib qolar. Agarda sizlarda Redmi Note 11 Pro telefoni bo'lsa, agar sizlarda qo'shilgan bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiringlar. Redmi Note 11 Pro telefonimizda video kamerasini tekshirib ko'ramiz. Hozir 1080p 30 ta kadr olyapti. Ko'rayotgan bo'lsanglar, bular hozir yurib ham ko'raman. Mikrofon telefonni o'ziniki. Yurib ko'raman. Videosi unaqa jaz zo'r emas. Ishlatsa bo'ladi. Chunki ikkita rejimda olyapti. 720p 30 ta kadrda olyapti. 1080p 30 ta kadrda olyapti. Oldi kamerasiga keladigan bo'lsa, 16 megapiksel. Videoda 720p 30 ta kadr, 1080p 30 ta kadr. Bunda 60 ta kadr yo'q. Boya aytib o'tib ketganimdek, rasm juda ham sifatli bo'lyapti. Mana ko'rishingiz mumkin. Hozir o'ylashingiz mumkin, men rangini aytmadingiz deb. Buni qo'limdagi rangi qora rangi. Bundan tashqari oq rangi bor, ikki ko'k rangi bor, uch xil rangda turdi. O'zini komplektidan prozrachni chexol chiqdi, yaxshi sifati, lekin buni ustiga zaštitni steklo qo'yib yuborsanglar, o'zini prozrachni chexoli steklonni ko'tarib yuboradi. Uning uchun maslahat beraman, har doimgidek o'zimizdan Okela Case brendga murojaat qilsanglar, xohlagan stilda yaxshi steklo, yaxshi sifatli chexollar qilib berishadi. Telefonimizdan narxiga keladigan bo'lsak, hozirgi kunda 285 dollar turibdi. Shu raqamlarga telefon qilsanglar, sizlarga arzon narxda qilib berishadi. Hammaga rahmat.
Kanalımıza abone olun, videolarımıza like basın. Yeni videoyla geçe, görüşkünce.